Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Yine zakazlı temir eshik darvozalarimiz tayyor oldi. Ko'rib bahosini beraverasizlar. Shu eshiklarimiz haqida sizlarga qisqacha ma'lumotlar berib o'tamiz. Bu darvozamizni razmerine keladigan bo'lsak, eni 2.60, bo'yi 2.20. Zamoklarimiz ham yine şahane 5 kilitli zamoklar, yine original. Qulloq joylarini ham yine ko'rishlaringiz mumkin. Bu darvozamizni materiallarini keladigan bo'lsak, hamma yeri 100% kalın materialdan ishlandi. Listlari 1.2lik, stenalari 1.7lik. Yine bunda Adina'nın eshigimiz bu. Bularni xudo xohlasa, hozir установка qilamiz bularni. Ikkisi ham bir yere boradi. Sizlar, hurmatli obunachilar, kimga shunday eshik, darvozalar kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Telefon nomerlarimiz 91 996 19 16 ga murojaat qilaverasizlar. WhatsApp, Telegram la ishlab turibdi, bog'lanishlaringiz mumkin. Dostavka xizmatlarimiz Xorazm, Qoraqalpog'iston bo'ylab yetkazib berish bepul. Kanala yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib, like bosib qo'yishni unutmanglar. Hammangizga sog'lik, salomatlik tilaymiz.